Omonmisiz, azizim. O'tayotgan kunlar shiddat bilan bizni tark etayotganidan, ko'p ishlarga ulgura olmay qolayotganimizdan ba'zan ko'nglimizda qandaydir g'ashlik sezamiz. Bu g'ashlikka asos bo'layotgan narsa nima o'zi? Ehtimol belgilagan rejalarimizning ko'pligidir. Ehtimol tartib bilan emas, betartib ularga qo'l urayotganimizdir. Ya'ni eng katta ehtimol balki biz vaqtimizni to'g'ri taqsimlay olmayotganimizdir. Odatda bolalikda, yoshlikda umr tuganmasdek tuyuladi, ammo vaqt o'tgan sari erishgan yutuqlaringizni bir sarhisob qilib, yana qancha orzular qolib ketayotganiga amin bo'lar ekamiz, yanada g'ayrat bilan, shiddat bilan ishga kirishamiz. Aynan mana shu damda vaqtni yana ham to'g'ri taqsimlashimiz, rejalashimizga ehtiyoj seziladi. Ammo har bir ishni bajarish uchun insonga kuch-quvvat kerak. Xo'sh, biz bu kuch-quvvatni qayerdan olamiz? Bugungi suhbatimizda ana shu savollarga javob izladik. Erkin aka, har birimiz umrimizning xoqoni, sultonimiz. Bu deganiki, vaqtimizni ham o'zimiz belgilaymiz, ajratamiz, rejalaymiz. Ayni kunlarda siz vaqtingizni nimalarga sarflayapsiz? Biz endi dramaturg, ssenarist, ijodkormiz. Qo'limizdan kelgancha shu ijod bilan mashg'ul bo'lamiz. Bo'sh paytlarda men siz telefon qilganda ham Do'rmon dedim, yozuvchilar bog'i juda ham go'zal bog'. Sokin, osoyishta bog. Kirganingda bu yerda ulug' yozuvchilarimizni ruhlari kezib yurgandek bo'ladi. Bular Pirimqul Qodirov, o'sha Odil Yoqubovlarni, Said Ahmad, Abdulla Qahhor domlalarni, keyin ularni dala hovullari bordi. Abdulla Qahhori, Said Ahmadni, keyin Zulfiya xonimni rasmlari qo'yilgan dala hovullari bor. O'sha joylarda Abdulla Orifovni aylanib, o'shalarni ziyorat qilib, ularni dala hovullarini ko'rib, o'sha ijodiy bir muhit, o'sha bir ruh ko'nglingga taskin beradi-da, shu ijod qiling keladi. Pirimqul Qodirovni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Avlodlar davoni degan romani bor. Juda ham shu roman menga yoqqan, sababi u yerda ajdodlarimiz haqida, Boburni avlodi haqida, Humoyun haqida, Akbar shoh haqida, o'shalar haqida, ularni Hindistonda qilgan bunyodkorlik ishlari haqida, millatlarning do'stligi, ahilligi, birligi to'g'risida e'tiqod uyi qurib undi. Juda bir asar, yana millatlarning do'stligi, yana o'sha hamkorligi, do'stligi, o'shalar g'oyalar mavjud bir asar, o'shani insinrovka qilib, shu sahna varianti deyiladi, o'sha narsani ijod qilgani borgandim. Men o'sha joyda bu narsa keladi, shu kechagina Nosir Fozilovlar 90 yoshda olamdan o'tdilar. Kechagina Abdulla Orifovlarni o'sha Do'rmon yozuvchiga bog'iga borardim-da, ko'rib, ular bilan suhbatlashib, go'zal suhbatlaridan bahramand bo'lib, falsafiy gaplaridan juda ham bahramand bo'lardik-da. Shundoq o'ylab qolasan, hozir dala hovlisini oldidan o'tganda, shu insonning umri qisqaligini, mangulikni oldida bir lahzaligini, shu bir kapalakda umriday bir qisqa hayotligini o'ylab qolasan-da shu kunda. Har yerni o'zini ruhiyati bo'ladi. Har yerni shahar ruhiyati boshqacha, qishloq, dala ruhiyati boshqacha. Endi yozuvchilarning Do'rmon bog'ini ruhiyati u o'ziga xos. Afsuski men u yerda bo'lmaganman, lekin u yerdagi hangomalarni, u yerdagi ajoyibotlarni va o'sha ulug' adiblarning ruhi u yerda mangu his qilinishini ko'p eshitganman, o'qiganman. Shu yerga borib kelibsiz, shu yerda ijod qilyapgan ekansiz. Kayfiyatingizda ham, umuman hayotga munosabatingizda ham o'zgarish bo'ldimi? Albatta o'zgarish. Albatta, mana biz endi ijodkor odam hayotni kuzatishni yaxshi ko'ramiz. O'sha har bir o'sha Do'rmondagi bog'da, men endi masalan botayotgan ufug'da qizilligini, quyoshda qizil quyoshni botishini, ertasi otayotgan tongni, oppoq tongni, shu uzoqdan tog'li ham ko'rinib turadi. Hayotni kuzatib bir narsa ko'nglimga keladi, bunchalar go'zalligini, betakrorligini,
keyin buni bu hayotda qadriga yetish kerakligini xayolingga kelaveradi. Yana menda bitta fikr o'tdi, o'sha 3-chi qavatdan ertalab tongda turamanda birinchi o'rinda shu tabiatni, go'zal tabiatni kuzatishga harakat qilaman. Daraxtlarni, deraklarni, o'sha yaproqlarni, daraxtlarni ichida qolib ketgan qizil yaproqlarni soatlab tikilishni yaxshi ko'ramanda. O'shalardan ko'rib turib men hayratlanasan-da. Menga xayolimda o'tadigan narsa o'sha shu daraxtlarni ko'rib, tog'larni ko'rib, tongni ko'rib, o'sha narsalarni ko'rib, maysalarni, boya yaproqlarni aytdim-ku. Bor bo'lgan paytimda shaharda biz ko'rmaymiz, e'tibor bermaymiz. Mingta tashvish, mingta o'y bilan vaqtingiz ham bo'lmaydi. O'sha daraxtlarga soatlab yo 2 soatlab yo 1.5 soatlab tikilishi, ulardan kuch olishdi, ulardan sehr, ulardan o'ziga mehr olishdi, vaqtingiz bo'lmaydi. Shuning uchun men Do'rmonga nima uchun bu gal borganimda ko'rgan, men o'zim kelgan bir hikmat deymizmi, har bir nimalardan oladigan mehr deymizmi, o daraxtlardan o'sha oladigan narsa shu hayotda, shu go'zal hayotda, bir lahzalik hayotda, bir lahzalik umrni qadriga yetib yashash kerak degan fikr kelyapti. Mana misol keltirishim mumkin. Nosir aka Fozilov yozda borganda men Qozog'istonga borib keldim, o'tgan yili Qozog'istonga bordim. Mana Qirmiz olma spektakli ham o'sha Uyg'ur teatrida qo'yilibdi. Keyin Qozog'iston yoshlar teatrida, Ostonadagi musiqa teatrlarida qo'yilgan ekan deb shu o'sha nimalar bilan shu mualliflik agentligi bor, o'shalarni bilan shartnomalar qilib qaytib kelganimdan keyin balki bu nimadir Nosir akaga kelib turib qursam bu gapirdim, u yerdan Nosir akaga berib yuborishdi bitta pesani, sen nima qilish kerak, shuni o'zbek tiliga tarjima qilib qozoq tilidagi shogirdi Isroil aka Safarboyev deydigan odam berib yuborishdi-da, shuni Nosir akamga olib borib bering degan gaplarni aytdim, olib kelib berdim, ko'rishdik, juda yumorga boy, hazilkash odam edilar. Keyin men aytdim, Qozog'istonda 3-4 ta shu joylarida sayramda qo'yilyapti ekan, bir mani yangi asarim balki bu o'zimizda uncha hali eski asarlarim qo'yilyapti-yu, 1-2 yildan beri qo'yilmayapti desam, menga qarab shu joylarga qo'yilayotgan ekan, nima bu buzoqqa o'xshab deydi, maraysan deydi. Yana degan gap, agar bu gap kerakmi yo'qmi, shu gap hech esimda, hozir kelgan gap esimda. Demak qo'yilyapti-yu shuncha narsa asarlaringiz, noliysan degan ma'noni aytyapti-da. Uzr, o'sha qadriga yetish degan narsada ham quvonishda. Qadriga yetish quvonch, zavq. Zavq. Ko'rgan odamingizdan quvonish. Mayli tanish, notanishdir, mayli u sizga yaxshi munosabatdadir, balki ham inqadar, lekin shuni boriga ham, shu yo'lingizda uchraganiga ham, yo'lingizni kesib o'tganiga ham, yoyinki bugungi ob-havoni o'zgarganiga ham baribir hammasiga quvonib yashasa bo'ladi-ku, yo'q bo'lmaydimi? Albatta quvonib yashash. O'sha quvonib yashash qadrlashmikin? Albatta. Institutni tugatib teatrga kelganimizda meni qobiliyati yo'q degan bir rejissyor, ismlari shart emas aytishi, keyin meni ishdan ketkazishmoqchi bo'lganda, ketkazmoqchi bo'lgandan keyin meni yonimga kirib, olib yonimga kirishgan. Aktyorlar kirsa, u teatrga noloyiq, bu ishdan ketib boshqa kasbni boshini tutsin, ertaga boshqa kasbni boshini tutsa menga rahmat aytadi, bu yaramaydi, teatr sohasidan ketsin, man shuncha ataylab ketkazyapman, yonimni olmanglar degandan keyin manda bir qanaqadir bir ichki kuch, biror kishi bo'lmaysan, yaramaysan desam, o'sha kuch, o'sha so'z mana qaysarlik tuyg'u deymizmi, ichkidagi insonni o'zini kuchimi bu, iroda tuyg'usimi u, o'sha narsa bo'lasan degan so'z kelib turardi-da. O'sha bilan inson senga baribir yashaganing sari qarama qarshiliklar ijod qilsang ham, qarama qarshiliklar, konfliktlar har bir hayotda insonga, bitta insonni ijodkorlik emas, hammani hayotida konflikt, kurash, oilada bo'ladi. O'shani o'zingni kimligingni, o'zingni fikringni, o'zingni dunyoqarashingni isbot qilib yashash uchun kurash ekan hayot. Hayot kurashdan iborat ekan. Tug'ilganingdan boshlab mana shu yoshga, necha yoshga, hozir 60 yosh ostonasida turibman. Hayot men tushungan falsafa kurashdan iborat ekan. Orzu qilish, orzuga qarab intilish, kurash, keyin sabr, bardosh ekan deb. Men hayotni shunaqa deb tushundim to'g'risida. Umringni oxirigacha kurashib yashash degan ekan hayot. Azizim,
odatda samimiy insonlar o'zlariga ravo ko'rgan ne'matlarni yaqin insonlarga ham ilinadilar. Biz aynan vaqtni ajoyib o'tkazish, uni har bir damidan, har bir go'zalligidan bahramand bo'lib, kuch-quvvat olishdek bir sayyoh harakatimizni sizga ham eslatib o'tmoqchimiz. Bilamiz, siz ham bu borada ilg'orlar safidasiz, ammo nima bo'lgan taqdirda ham siz hayotdan, go'zal hayotdan kuch-quvvat olar ekansiz, maqsadlar birin-sirin amalga oshaveradi. Nima dedingiz? Omon bo'ling, azizim.